Assalomu alaykum, YouTube orqali bizni kuzatadigan do'stlar, Agrovodiy, Agrozamin. Instagramda Agrovodiy, YouTubeda Agrozamin kanalimizni kuzatib boradigan obunachilarimiz. Bugun mana sizlarga kaliga 7000 tub daraxt ekilgan xonadonni ko'rsatgandik. Shuni hozir mana gullagan, yashnagan paytini ko'rsatamiz. Ko'rib turibsizlar, bular shtampi atirgul ko'chatlari, mini rozada bo'lgan, mayda bo'ladi, juda ham chiroyli. Mana bu tomonda mana oqi endi ochilishga kelyapti. Mana do'stlar, ko'rib turibsizlar, bular gilos ko'chatlari, gilos ko'chatlarini Sweet Ariana degan navi. Bu gilos ko'chati, gilos mevasi sotildi, terildi bu betdan. 300 ming so'mdan 1 kilogrammini korobkaga shu mag'al olinglar uzib ketishdi. Hozir maytda bitta-ikkita qolgan ekan, shunga ko'zimiz tushib qoluvdi, yetilmagan nimalari. Bugun chislo aprelda 28-aprel chislosida olinyapti bu videolarimiz. Xo'sh, bu gilos ko'chatlaridan bizda bor. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bu tomonda yana hozir ko'rsatamiz, bu o'rik, kosmos navli o'riklarimiz, mana. Juda ham serhosil, rang olishga kelgan bu ham. Hosillar.